Aslida uyda davolash gripni bu doğru narsa, lekin biz tushunishimiz kerak, aynan qaysi joygacha biz harakat qilishimiz kerak davolashni. Masalan, agar u yosh bolalarda va yosh kattalarda kechayotgan bo'lsa va u odamdagi o'zini sezish qanday, masalan, holsizlik, temperaturaning haddan tashqari baland ko'tarilishi, ishtahani pasayishida, keyin o'sha boyiga yuqoridagi shu belgilar kuzatilsa, biz uni paysalga solmasdan tezda qayerga borishimiz kerak, shifokorga borishimiz kerak. Endi o'rta yasharlik, baquvvat hamma narsasi joyidagi odamda bo'ladigan bo'lsa, u boyigidek tana harorati ko'tariladi, tanada ozgina mushaklarda qaqshash bo'ladi va boyigi siz aytgandek issiq choy, limonli choy, har xil o'sha aptekalarda sotiladigan parashoklardan foydalanish bilan biz bu kasallikni yengib o'tishimiz mumkin. O'zi aslida shamollaganda biz aynan o'sha grippda qiladigan yechimimizdan eng bitta katta narsa u ko'p suyuqlik ichish. Ko'p suyuqlik ichish nima degani? Siz inson tanasini 80%dan ko'pini suv tashkil qiladi. Natijada bizga qandaydir bironta infeksiya yuqqan paytda ko'p suyuqlik iste'mol qilish u infeksiyaga qarshi kurashish jarayonini yengillashtiradi. Harorat tushishiga ham yordam beradi. Sabab suyuqlik nima qiladi? Haroratni pasaytiradi. Endi ichiga limon qo'shishdan maqsad nima deb? Siz ichiga limon qo'shishdan maqsad limon hamma biladi, sitrus mevasi bo'lib, uni tarkibida juda ham katta C vitamini bor. Va C vitamini bizani tanamizni immunitetini ko'tarishga xizmat qiladi.